Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Bugun biz aynan Propandan keldik. Metan propan установка etadigan yerda yana Akbarana keldik. Xudo xohlasa, trekkerga propan qo'yilib turibdi yana. Jarayonlarni ko'rsatib o'tamiz. Xudo xohlasa, yana shu yerga kelaverasiz yana Akbar. Yana bunda Gentran propan установка etilib turibdi yana. Kelaverasizlar, shu massa zavodi yonida. Taxta bozordan kelishin o'ng qo'ldan kirib kelasizlar. Hurmatli подписчик lar. Yana hozir. Trekkera propan ichsa установка bo'ladi, hammasi общий. Propan trekkeri eng arzon narx bizada 5 million turadi. 5 million hamma joy dokumenti, hamma joy ichida bitadi, to'g'ri. ГАИ payiga borib o'tirmaysizlar, shu yerda hamma narsalar shu yerdan bitib ketadi. Hurmatli подписчик lar. Kanalga yangi bo'lsa, подписаться bosib qo'yishlardan chiqmasin. Hozir jarayonni ko'rsatib o'tib ketamiz. Shumka etiladi, shumka etilib, tena qo'yiladi keyin. Propan. Gentra, unda yana kobulkam установка etilib turibdi, metan propan. Hech. Yana. Hurmatli подписчик lar. Qo'rqma. Eng yaxshisi, eng zo'ri sizlarga tavsiya etamiz, hurmatli подписчик lar. Massa zavodni yon boshidan kirib kelasizlar, massa zavodni yon boshidan. Adresga keladigan bo'lsak, yon tarafda massa zavodni kecha Taxta bozordan kelasizlar, bu yon tarafda Coca-Cola zavoddan tushgandan keyin chap qo'la aylanib kirib kelaverasizlar. Hurmatli подписчик lar, yana trekker и Gentra propan установка etilib turibdi. Eng arzon narxlarda to'g'ri kirib kelaverasizlar, ishlar, hurmatli подписчик lar. Jarayon bo'lib turibdi yana trekker.